500 so'm mana. Qarang, minuvchi bo'lsa ber. Bo'lashdik mana. 100 so'm, 200 so'm bo'lar arangiz bo'ldi ana. Ben vereyim mi? 22 800 bo'ldi. Bo'ldi ana. Necha bo'ldi? 22 800. Shumi? Bo'lsam beriladi. 80 90 ni bersa. Ha, 1 yil kontak ko'ra beramiz. ha beramiz. Boradigan bahasi hozir pul zarurda. Tamam. 25 million bor odamga beraman. Hozir. Nima kelishib beraman. 2024 137 milliondan ham kelishamizmi? Undan ham kelishib beraman. Ustunda. 62 million demak kelishib beraman. 62 milliondan kelishamizmi? Ha. Necha shunda? Generalda ham beraman. Yetgan bo'lsa. Aksiya to'qqa taqalgan yeri 60 million bo'lsa berib beraman mashina. 60 million bo'lsa 60 ketdimi? Million naqd bo'lsa ketadi. Kim obunachilar endi sifatli, chiroyli, sezon natija patologlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa obunachilar ekranda telefon nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. 22 mart 2026 yil 4 yil mashin bozorga keldik. Benglar nochik do'stlar birgalikda ko'rib chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir like bosib qo'yishni unutmaymiz. O'z fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Mana obunachilar mashinalar kelib turibdi. Xudo xohlasa obunachilar birinchi mashinani Cobalt'dan boshlaymiz. Aksiya ochib turgan ekanman. Mashin bozoridamiz. Bolalar toza. Yil necha edi buni? 2024. Kraskina. Rosti shu ko'tin endi ozg'onta petnosi bor. Petnosi bor. Страшный emas. Ichini o'tmagan. Ha, ichini o'tmagan. Tekshirib olaversizlar. Ha, tekshirib olaversin. 27 304 yurgan ekan buni. Avtomat, metalllar bor, chexol, yoni polik, monitorlarni ham bor ekan. Video registratorlar ham bor ekan. Polni shumka rahmat. Shumkami? Tayyor qismda bu. Tayyor qil. Monitorlar, buni shumka, chexol, hamma narsasi qo'yilgan ekan. Shunda bir qayerda petno bor. Ha, bir kremni petnosi bor. Tekshirib olaveradi. Necha deymiz shunda buni? Pulini 137 million deyman, kelishib beraman. 2024 137 milliondan ham kelishamizmi? Undan ham kelishib beraman. Ustunda. Ha, ustida. Variantlarni chek. Barter, soater yetgandan turoq bor. Barter yetmagan duror kiradi. Kelsak bo'ldi. Ha, kelishsak bo'ladi. Telefon nomer? 94 dan 140 79 77. Gen beramiz desa gen ham beraveraman. Gen ham beramizmi? Ha. Ol, Rahmatjondan go'dak desang chaya beramiz shunda. Sizin obunachilarga kelishamiz. Olaman deb zvon etsalar bo'ldi. 130 mi? Yo'q, 130. Yuqorida-ku. Öyle. Gelişeden yerlere var yine üstünde. Molonlar to'ysin toza ko'rilgan. Nexia 2. Nechanchi yil bu? 2009 yil. Yurganidan kraskining. Yurgani 300 dan ziyod yurdi. Kraski polni urilgan, lekin motor korobka zo'r javob. Ha, Isha tayyor mashina. Splashdan kraska urilgan mı? Kraski urilgan mashin bolalar Ona. o'xshasa ishlari top-toza. Rul gidrovika. Metani hamma narsasi tayyor. Metan hamma narsasi bor ekan. Isha tayyor mashina. Bu ya tamam boshqa bo'lmaganmi hamma yer kraska Yo'q, diska. Tayyor yurib turibdi. Haydab yurib olaveradi. Necha deymiz buni? Buni taqalgan yeri boradigan bahasi hozir pul zarurda. Tamam. 25 million bor odamga beraman. Hozir срочно sotaman. Срочно sotamiz. Pul zarur. 25 bo'lsa ketami? 25 bo'lsa beraman. Iloji boricha oldi sotib olib ketadi odam kerak. Nomerni ayting. Nomer 93 205 17 00. Yine obunachilar. Bugun bozorimiz arzonchilik yine boshlandi. Bir yil ham berasizsan beriladi. Prosta ko'pchilik. Bir yil ham beramizmi? Tamam. Bir yil Договор ham. beriladi, tamam. 100 bo'lmasa 80 90 bo'lsam beriladi. 80 90 ni bersa, Tamam. bir yil kontak ko'ra beramiz. Tamam beramiz. Kredit, Variant kredit. nechik bo'ladi? Boya bor tesaterlar. Bo'ladi barter. Vam ketami? Tamam. Yil nechada? 17. 2017 yurgan kraskina. 182 ming yurgan. Shu chap tarafda, o'ng tarafda petnosi bor. Ha, bir petnosi bor. Tamam, mashin zo'r yo'llari qabul. 2 4'lük motor. Salonlar. Metan bormi da benzinmi? Benzinli yurgan. Benzinda. Buni o'tgan safar to'ylari bor edi, nishatda bormaylar yo? Bor. Hozir ketamiz 11da. Ha, kortejga chiqadi hozir. Bor. Shunda- To'yi bor. To'yi bilan ketamiz shunda kortejga. Ketadi, bor. Necha dedik o'zini bahosini? 175 dan kelishamiz. Naqd pul bo'lsa 170 ham beramiz. Naqd pul bo'lsa 170 ham ketadi. Ketadi. 100 million 90 bo'lsa, qolganini 1 yil Bir 6 ham oy ketaveradi. Farqi yo'q, bor. договор ketadi. Ketadi, bor. Telefon nomer? 97lik 163 11 14. Ya, obunachilar. Malibu qiziqqanlar uchun 1 yil ham договор ketadi. Qani arzon Cobalt? Bumi? Bo'ldi. Nexia nechinchi? 15 16. 15 16. Yurgan? Yurgani 195 ming. Metan setan 4 qo'shqoron shumchilar bo'lmish. Краска ni? Rossiya churuklar ishlangan. Zenchiriklar ishlangan. Bo'ldi ya. Bo'loldi. Salonlari. Motor ходовой nechik? Motor ochilmadi, eshitmayman, tekshirtirib oladi. Ключ demayapmi? Yo'q. Necha dedik? Buni 64 mizga kelishib beramiz. 60 milliondan kelishib beramizmi? Ha. Telefon nomer? 88 059 11 81. Bu nechanchi yil bu? 2010. Yurgan? Yurgani 245 ming. 245 ming yurgan краска ni? Rossiya 602 qo'l. Yuborib Burunlari toza. Salonlar. Keldik yana. Yana Octavia'dan bor ekan. Necha so'm dedik buni? Buni 30 million dedik, kelishib beramiz. 30 million? Qimmat-ku bu. Kelishamiz. Ustida kelishamiz. Variantini? Variant bor, tergitmenni birga olmay qarashamiz. Telefon nomer? 88 059 11 81. Cobalt. 14 yil. 2014. Shunda aksiya tushdimi? Ava. 2014 yurgan. 320 ming. Краска ni? Краска si bor, mayda chuyda краска lar bor. Mayda ichida bor. 320 yurgan. Bolalar. O'rtacha. 320 324 936 yurgan ekan. Konditsioner ishlaymi? Metan. Amerikan тачка. Qani necha dedik buni? 62 million demak kelishib beraman. 62 milliondan kelishamizmi? Ava. Necha shunda? Generalni evini ham beraman. Generalda ham ketami? Ava. 55 ga bitami shunda? Yo'q, 55 ga bitmaydi. Yuqorida. Ava, yuqorida. Telefon nomer? 90 dan 593 98 18. Variantlari bor shunda barter. Yo'q, barter yo'q. Yetmaganda turib turaman bir ikki oy. Ha, 2 oy yetmagandan turib beramiz. Beraman. 62 dan kelishamiz. Ava. Yetishamiz. Telefon nomerini aytdikmi? 90 dan 593 98 18. Yani arzon qo'l so'roqlar uchun. Aksiyaning aksiyasi shu. Qani aksiyani aksiyasimi? Aksiyani aksiyasi shu. Qani nechik buni ayting ma'lumotini. Ma'lumot 2015 yil 2 yevro rollari chiqib tushadi, сиденье lari qizadi. Motor ходовой zo'r. Minmaga tayyor. Bir краска si обслужить qilingan, bir beri berinde chiqargan yeri bor. Краска sinda. Eng. Gul bo'lib turibdi-da, u zalal yo'q bu. Страшный yeri yo'qmi? Удар pudar. Umuman удар yo'q. O'ziniki ustidagi ham ko'raver o'ziniki. 292 763 yurgan ekan ku. Monitorlarni ayting bu. Hamma narsasi bor. Detallari. Havo. 2015 bu 2 yevro. 2015 2 yevro. Havo. Tayyor minaveradi hozir. Bir краска si mazi bir gulli bo'lib turibdi-ku mayda mayda. Kapotida verbenda bor. Aling necha dedik shunda aksiya tushgan bo'lsa? Aksiya to'qqatib taqalgan yeri 60 million bo'lsa berib beraman mashinani. 60 million bo'lsa 60 ketdimi? Million naqd bo'lsa ketadi. Bitadi o'n yeri, окончательный. Eng obunachilar, sizlar 60 million. 2015. 2015. Motorlari, balonlari garantiya, коробка ходовой четкий. Удар yo'q, 100% kelib ustasina ko'rsatib olaversin. 60 bo'lsa ketdi. 60 million bo'lsa ketdi ina. Eng obunachilar, bugun 400 mashina bozorida уже aksiya bo'lib boshladi hammasina. 60 ga ketadi. Varianti nechik buni? Varianti naqd pula sotiladi. Naqd. Naqd pula bor. Telefon nomer? 95lik 233 67 47. Biz vaqtni aksiyati berik. Ha. Obunachilar, aksiya. Cobalt. Necha? 2018 yil. Qani, necha tushdi? 119 ming yurgan. Aksiya tushdimi yo qo'shildimi? Yo'q, shu aksiyada ham o'qidi. Родной. Bu endi bor qani? Yo'q, u ham ko'raman. Kontak bolalarda do'ppi bu. Mola toza. Ichi to'shalib, hamma narsasi tayyor. 118 689 yurgan ekan. Sumkalari bor eshiklarida. Shumka bormi? Shumka bor. Ustiki proslar tortilib tayyor turibdi. Mana. Necha deymiz buni? Buni 105 aytamiz. 105. Ava, 20 ni bersa, kredit ham chiqarib beramiz. 20 million bilan kreditga chiqami? Ava, chiqadi. Xohlasa bor kiratamiz, motingizni bo'lsa, Nexia biri bo'lsa. 180 millioni bo'lsa, yetmasa qarashib ham turamiz bir oyda. Telefon nomer? 95 707 29 39. Bo'lgan bir oymi, 2 oy bo'lmaymi? 2 oy ham bo'ladi endi. Kelishsak. Ava. Nexia 2, nechinchi yil? 2009. Yurgan ne? 1.6. 1.6. Lyuks. Motor ходовой nechik? Yurgani 300-400 yurgan, motorlari toza remont bo'lgan, ходовой lari ham законный. 2009. 2009 генеральный beriladi birinchi o'rinda. Yediranda ketadimi? Gazın dokument 2032 yillar. Ha, dokument ichida срок ko'p. Срок ko'p. Salonlar. Mana knopka. Moling necha deymiz buni? Buni bo'ladigan yerini aytib qo'yaylik. Bo'lolmay ayting qani. Buni 5 million pul bilan kelib, генеральный yozdirib minib ketsam bo'ladi. 5 million bilan 5 million pul Генеральный bilan. beramiz. Генеральный ham shuni ichine yozdirtirib, o'zini kredit ham o'zi olib qo'yib, kredit olib minib ketamiz 5 million bilan. O'zini asl narxi 25 million so'm. Ha, naqd olmasa 25. 25 million so'm. Lekin 5 million kelsam, полный minib ketsa bo'ladi mashina. Oylik to'lamiz, zo'r qiymat Oylik chiqmas. to'lovi hech yerdan chiqmaydi. Aylanida bir 20 million kredit oladi bo'lgani. Enachilar, xulosalar 5 million bilan Nexia 2 minib kelsanglar bo'ladi endi. Telefon nomer? 97 bilan 660 06 36. So'ng Inabon bor. Sal yaxshiroqini olaman deganlar bo'lsa. Bunchanchi yil? 2015. Yurganini, краска ni? Yurgani 102 ming yurib turibdi. Краска si родной. Bir ozroq bir yer berni chaka-chukasi bor. Bo'yalib sepilgan emas. Buni necha dedik? Buni 62 million aytamiz, ustunda kelsa kelishamiz. Buni ham генеральный beriladi. 2015 lyuks konditsioner bu. Mashinada cho'nchoq balonlar ham paket qo'yib turibdi. Salonlar. Shundan bilan kelishib beramiz. Ha, 62 dan kelishamiz naqd bo'lsa. Yetar yetmasana qarashamiz buni. Durib beramiz. Necha, bir oy, 2 oy. Turaveramiz, 25 million pul bo'lsa kelaversa, 30 million pul bo'lsa so'zlashamiz. Telefon nomer? 97 bilan 660 06 36. Damas 2000 2024, yurgan, краска. Yurgani 16, краска yo'q. Mana yeri. Balonlar toza. Чехол, metan narsasi bor ekan-ku. Tayyor. Balon necha deysizmi? 80 deymiz. Kelishamiz. 80 million? Kelishamiz. Necha? Toza mashina. 70 ga bitami, 75 mi? Kelishamiz. Ustunda kelishamiz-ku. Telefon nomer? 97 585 65. Damas 2024. Cobalt. Nechanchi yil bu? 20. 2020. Qirqiz zavodniki. Yurganning? 146 zavod. Kraska buni. Kraska mayda chuyda bor, страшный emas. Mayda chuyda bor. Tekshirib Страшный yo'q. olaveradi. Tekshirib olaversinlar. Balonlar toza. Ava. 146 000 yurgan ekan. Mexanik metallari bor, чехол, полик. Ha, salonlarning ko'rinishi. Alam ekan chiladik buni. 108 kelishamiz ustunda. Xohlasa оформление, xohlasa ген доверенность. O'zim modimda mashina. 108 milliondan kelishamiz. Xohlasa генеральный. Xohlasa oldin o'tirib olaversinlar. Xohlasa. Telefon nomer? 99 757 24 82. Cobalt 2000. Qachon yaxshimi? 24. Yurganmi? 12 400. Style variantı. 10 400 mi? 12 400. Ha, 12 000. Balonlar toza. 12 417 yurgan ekan. Mexanik. Mexanika qiziquvchilar uchun style variantini metallari bor. 80lik metan. 80lik metan ham bor. Родной mi shunda? Ava 100%. Bo'ldi ne? Qani necha dedingiz buni? 145 kelishamiz. 145 kelishamiz. Avtokredit berib bo'ladi. 145 dan kelishamizmi? Ava. Endi bular noyobda qimmat aytaverasiz. Endi shu 140 bo'lsa, naq bo'lsa beramiz. Avtokredit berib gaplashaveramiz-ku. Mexanik qiziqqanlar uchun yana 2024 so'nggi bo'ladi. So'nggi style varianti shu. Variantlar shunday emasi bor. 1 2 yetmasa turamiz, avtokredit berib gaplashaveramiz. Telefon nomer? 91dan 384 70 70. Bo'ldi. Qani aksiya? 51 Nexia 3 bor. Bo'ldi yana. Bo'lmaz, bir minut. Matizmi? Avon 3 Matiz. Necha? Rasul tayoqqa bilsan. Так, bu yili 12 H9 degan Matiz. Lyuks konditsioner. H9 deysizmi? Ava. Qo'ying, Matizdan shunday odi bormi? H9 degani bo'ladi, shoxli bo'ladi, заводской. Ha, 2000 yurgan kraskina. Kraski berberinde bor, 40% yerinde bor. 200-incha? 260 kirib turibdi. Balonlar toza. Zo'r. Motor ходовой. Olib turgan edi-ku. Bolalar toza ekan. Propan ham bor ekan. Чехол ham полик keldi, oynalar knopka keldi. Lyuks konditsionermi? Qani necha dedik buni? 28 bir so'm yarim so'm kelishib turamiz. 28 milliondan 1 so'm yarim so'm kelishamiz. Kelishamiz. Varianti ne? Varianti ozroq yetsa yetmasa bor, bor ketamiz. Partiya yetmasi, kredit hammasi bor. Ava. Kelsak bo'ldi. Ava. Nomer. Matiz ham bor, 14. Nomerini ayting. 97lik 474 74 37. Buncha endi? 2014 bu, родной. Родной mi? Ava. Sizning joylar ham ishonmayapmi? Yo'q. Bosh balon, motor olib qo'ymaydi, 112 ming yurib turibdi mashina. 112 yurgan. Чехол, yon полик hammasi bor ekan. Propan bor. Motor olib qo'ymaydi. Necha? Buni 38 dan kelishib beraman. Necha dedik? 38 dan kelishib beraman, 38 million. Bu ham yetar yetmasa turib qarashib Chalvoq. 20 kun bir oy. 20 kun bir oy qarashamiz. Ava. Telefon nomer? 97 474 74 37. Damasdan bu, Damasdan bu bir şey. Qani Damazchi? Damas 23 yil. 24 kuzum. Dokumentni ayting, 23 mi? 23 dokument. Uni o'ziniki. Salonlar. Metani bormi? Metan ham bor. Metan bor. 3700 yurib turibdi. Buncha deysiz. Buni 80 dan kelishib beramiz. 80 milliondan kelishamizmi? Kelishamiz 80 million. Variant? Toza variantlaridan duramiz, yetib yetmasini. Hammasini kelishamiz. Avtokredit hamma narsa bor. Telefon nomer? Telefon nomeri 99 384 80 00. Variantdan kelishaveramiz. Ham Damazdan chik bo'ldi. Assalomu alaykum. Namozdan bir qator 5 sam meniki. 5 sam sizga. Qo'yib beraman. Aksiya qo'yib beramiz hammasini. Qo'yib beraman. Qani nechanchi yildan nechanchi yil eding bular? 2024 yil 424. Mashin mana bu barlar qo'yilgan, patologlar qo'yilgan, 13lik balon dugalarni, облицовка, arkanik videomiz yenilenadi hamma joyi bor, metallar ham bor mashinada. Necha dedingiz ularni? Buni bitta donni aytavering hammasini. Bu 24 yil 84 bo'lsa beraman. 84 bo'lsa ketami? Ava, 80. Bu nechanchi yil ikkinchi? Bu ham 24 yil. Bu ham 24. Ava. Buni 85 bo'lsa beraman. Bu 25 yil. Buni 92 dan kelishaman. Bu 24 yil bu ham. Buni 88 dan kelishaman. Orqani 87 dan kelishaman 24. Hammasida metani va bo'sh baloni bor, ishlari paket to'shalib turibdi. Kraskasi borni bor, yo'g'ini yo'q deb Borini bor, aytib, yo'qini yo'q deb tushuntirib aytaman, yuberamiz bu. Mashinalarda абсолютно kuyib ko'pda ham kraska yo'q ag'a. Inasizlar. Nechik Damas desang, bor hammasini ishlaymiz. Hamma o'zini ishlaymiz. Hamma o'zi gidadi. Telefon nomerini ayting. 91lik 266 06 86. Mashinalar nerada? Lenin ko'chada. Lenin ko'chada turadi, shu tushirgan yeringizda. Ina, Lenin ko'chada turadi. Borsanglar bor ter, hammasi bor. Shu Matiz ustida yana savdo ketib turibdi, 4 yil mashin bozor. Qani nechasida turibdi bu? Haydab ko'rsin, yaxshi rost ko'ngling yetgan bo'lsa haydang voy buni bir qancha? Haydab ko'rsanglar o'zlaring. Sen buni haydaning, sen bilasan endi. Buni 2007 yil 190 yurgan. Zanglar ishlangan. Shunimi? Shu ustida savdo bo'lib turibmi hozir? Ha, shuni ustida savdosi bo'lib turibdi. Hozir oramiz 500 so'm bo'lib turibdi. 500 so'm so'rabmi? Berginiki. Hozir buni ham bir ko'rsinlar, qaysi motor bo'lsa shuni savdosi bo'ladi. Ina, bu 500 so'm ustida turgan ekan bu. Endi buni beradilar. Sizlardan narsa karate istayotgan ekanlar, karate shunday nima bir g'alta ekan degan ular. Bir ikki so'mdan qaramasang ha, bersang ha, yar. Qani uring ay. Qani shapat yotirmi? Boqaran yangi takizating buni. 23 yash. Ben 22 yarım aytib boshqa narsa dema, bitsin ishi. Qurib bular ham yurmasin. Ur. Ber. Birsini payda. 20 sotib berdim, derdim ina mashina. Olib ketsin, devinisini Zo'r baho bo'ldi. Devinisini Ha, ko'rsansa 500 so'm bilan don mashinasi. Ag'a bunday qarang, 1000 so'm berib To'lqin ber. notariusga boring, notariusda 100% pulni sanab olaveraman. Dokument. Qarz qarzi mashinamni radar padar yo'q. 500 so'm bilan ko'rsansa Qani 500 so'mga qarama uring buni. Uraymi? Ber olsun. Ya bu hediyende heydedi gediyor sen hemen. Qador, nima qilib bildi uni biroq. 20 10 milla ko'rib. Ikkisi o'zlarimizdan. Qolganisi bilmaydi ko'raverasiz. 500 so'm uchun buzmam savdoni. Şimdi ya mavat karar ver şu. Bersang ha. Buzmam. Ber. Qani beray ketsin. Bersang 500 so'm bilan qaramalar. 500 so'mga qaramaman. Tespa bilasiz o'zingiz. He, To'lqin bersang 500 so'm bilan. Qani minuvchi bo'lsa ber. Ana 100 so'm 200 so'm bular arangiz bo'ldi ana. 22 800 oldu. Bo'ldi ana. Necha bo'ldi? 22 800. Shumi? Ina 22 800 4 yil mashin bozorda. Sen bu Dilshad? 2007 yil 190 yurib turibdi. 2007 197. Yani haydi. Yere pishadi.